Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi startap ekosistemini shakllantirish va rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha quyidagilarni ma'lum qiladi. Startap loyihalarini moliyalashtirish bo'yicha 2019-2022 yillar mobaynida 10 ta tanlov e'lon qilingan. Tanlovlarda har bir startap loyihasi 6 bosqichli saralashdan o'tkaziladi. Shu kunga qadar tanlovlarga 2000 ga yaqin ariza kelib tushgan. 2019-2022 yillar davomida jami 104 milliard so'mlik 155 ta startap loyiha moliyalashtirilgan. Startap loyihalarining moliyalashtirilishi natijasida 1300 ga yaqin ish o'rinlari tashkil etilgan. Jumladan yosh olimlar va tashabbuskorlarning innovatsion g'oyalari va startap loyihalarini qo'llab-quvvatlash maqsadida Vazirlikning Yoshlar Akademiyasi tomonidan 2019-2022 yillar mobaynida 9 ta tanlov tashkil qilinib, jami 35 milliard so'mlik 208 ta loyiha moliyalashtirildi. 2022 yil birinchi yarim yilligiga ko'ra jami 12.9 milliard so'mlik 16 ta startap loyihalar moliyalashtirilgan. Bu esa o'z navbatida 2021 yilning birinchi yarim yilligiga nisbatan 177.7%ga ko'pligini anglatadi. Barcha tanlovlar natijalari bo'yicha loyiha mualliflariga rasmiy xat bilan javob yuborilmoqda. Bundan tashqari tushunmovchilik yuzaga kelgan holatlarda loyiha mualliflariga individual tushuntirishlar va infosessiyalar o'tkazib kelinmoqda. Tanlov jarayonlarining ochiq va shaffofligini ta'minlash maqsadida barcha ishtirokchilarga yetarlicha ma'lumotlar qilish va zarur hollarda yana bir bora imkon berish sharoiti yaratilgan. O'z navbatida innovatsion sohada tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan yoki startap korxonasiga ega subyektlarni doimiy qo'llab-quvvatlash maqsadida Innovatsion rivojlanish vazirligi tashabbusi bilan innovatsion texnoparklar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Jumladan hozirgi kunda 6 ta hududda yoshlar texnoparki faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, 2023 yil oxiriga qadar respublikamizning barcha hududlarida yoshlar texnoparklari o'z faoliyatini boshlashi rejalashtirilgan. Bundan tashqari Toshkent shahridagi innovatsion o'quv ishlab chiqarish texnoparki tajribasi asosida Nukus, Buxoro, Jizzax va Namangan viloyatlarida innotexnoparklari faoliyat yuritib kelmoqda. Mazkur texnoparkda 4000 ga yaqin yoshlar qamrab olingan bo'lib, 11 ta startap korxonasi tashkil qilinib, 81 ta yangi ish o'rni tashkil etildi. Shuningdek, 11 ta innovatsion mahsulot va 24 ta innovatsion g'oyalar prototiplari ishlab chiqilgan. Bundan tashqari yurtimizda faoliyatini yo'lga qo'ygan innovatsion va startap korxonalari ushbu texnoparkka rezident bo'lib, mavjud soliq, majburiy to'lovlar, ijtimoiy to'lov va ma'lum bojxona to'lovlaridan ozod qilingan. Qolaversa Toshkent shahrida faoliyati yo'lga qo'yilgan Yashnobod innovatsion texnoparkiga 2022 yil 1-iyun holatiga ko'ra 42 ta korxona rezident sifatida a'zo bo'lib, 441 ta yangi ishi yaratilgan, 71.8 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarilgan hamda 418 ming AQSh dollari miqdoridagi mahsulotlar eksport qilingan. Innovatsion rivojlanish vazirligi barchani startap loyihalar tanlovlarida faol ishtirok etib, o'z g'oyalarini amalga oshirishga chaqiradi. E'tiboringiz uchun rahmat.